Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bugungi videomiz yana shu ko'rib turgan joy yaqinida ipoteka, adres Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani. Yana birorta joy ko'rsatib o'tgan, ko'rsatmak bilan adres tushuntirgan. Adres yana ulu yo'lmish, Hayot to'yxonaning o'ngi bilan kelish. Bu tarafda sağ tarafımızda, chep tarafımız Mazmorka tarafdan kelishdan, birinchi ko'cha Mazmorka tarafdan kelishda sağ elingizda birinchi ko'chadan kirdingiz, угловой dagi joy. Joyimizni birorta joyda ko'rsatib, joyimiz birinchi bu yerdan ko'rsatib o'tdik. Bu yerda magazini bor ekan, отдельный. Qo'shimcha solinib qo'yilgan. 10 sotik joy. Ishlaridan bir data ko'rsatib o'tgan. 10 sotik joyimiz. Gaz, свет, tokda muammo yo'q. Nazat bor. Tek yine joyimiz bu taraflardan bir atar ko'rsatdik. Birinchi ichini yine charvog'i. Ne bu magazinimiz? Ha, magazinning ichidan bir atar ko'rsatdik. Bu tarafini ko'rdik birinchi. Yana bu yoqda malxona solinib tur. Yilda qo'yinlari to'p ketek, neler tutaydi, tuvlaydi, tamdiran bor. Aynan shu tarafda arqa tarafidan ham girish darvozasi bor ekan, ko'chasi bor ekan orqasida da. Yine shu joyimiz. Endi ishlaridan bir atar ko'rsatib o'tdik. Katyolxonasi bor. Joyning ichidan bir atar ko'rsatdik. Joyning ichi remontdu. Birinchi kuxniyadan boshlaylik. Kuxniyasi. Ya kuxniya mebeli. Kuxniya mebeli g'alati ekan. Kuxniya mebellari g'alati. Dadam tashqarida. Yine bu joylarni ko'rsatdik. Yine bu yoqda bir zali. Zali, ulug'xona ekan zali. Içinde zatlar olur. Tek bu yana geldik. Banyo. Bu yanda yine bir joy var. Bu yandan bir joy var. Yine bir yandan bir xonasi var. Yine bana peşem qurib qo'yib turdilar, atiyasi. Mabodo gaz bo'lmaganligini taqdimda. Bu yandan bir xonasi bor ekan, bunga zatdan olib yig'ib qo'yib turdilar. Bu yani do'kondan ko'rsatib beratar. Do'kon uchun ichini qo'yilgan. Aynasi ichining mebellari bor. Mebellardan degan xohlasangiz do'kon etib ishlatsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz garaj etib qo'ysangiz ham bo'ladi. Garaj uchun bitta место bor. Ne ko'rib turgan shu joyimiz sotiladi do'stlar. Yine taş tarafını yine bir atar ko'rsatib o'tgan. Tashi yo'l qo'llanib ekilib tur. Yine shu joyimiz sotiladi do'stlar. Joyimizning adresi yana bir kerak aytib o'tgan, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani. Adakkayev. Hayot to'yxonaning oldidan kelaverishda, bu yana ham Maksim Gorkidan kelaverishda. Birinchi ko'cha. Telefon nomerlar qoldirgan. Joyimiz 10 sotiqli. Joyimizning bahosini 85 ming dollar aytib turlar. Telefon nomerlar qoldirgan, kelishib, gaplashib olib olingiz. Sog' bo'ling.